Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana bu haqiqiy makyonni qirolichasi bo'ladi, joning sog' bo'gur. Buni tomosha qilib maza qilinglar. Buni ortiqcha gapirib maqtashni keragi yo'q, o'zi tushungan tushunib oladi. Joning sog' bo'gur. Nima deyapti makyon, aka ukalar? Nihoyatda katta narsa, mayda chuyda narsa emas, 4 kiloni tepasida bu makyon. Joning sog' bo'gur. Nima deyapti makyon, aka ukalar? Bunaqasi yo'q. Tomosha qilib mazza qilinglar, joning sog' bo'gurdi. Haqiqiy kvadrat, joning sog' bo'gur. Aka ukalar, bu makyonimiz tuxumga tayyor, uzog'i 3 kunda tug'ib yuboradi, 3 kunda. Buni to'nlari o'zi shunaqa, shunaqangi bleston bu, haqiqiy originali. Puli qiziqtirsa sotiladi, bo'lmasa tomosha, aka ukalar.